Assalomu alaykum aralash TV kanal obunachilari. Bugun ham men sizlarga yangi video qilishga harakat qildim. Bugungi videomiz ham sizlarga juda yoqadi degan umiddaman. Video boshida odatdagidek like tugmasini bosib qolishingizni so'rab qolamiz. Like bosgan do'stlarimizga esa minnatdorchilik bildiramiz. Kanalimizda hali ham mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Dunyodagi eng antiqa oilalar qanday yashamoqda? O'ylaymanki, har birimiz hech bo'lmaganda bir marta o'z oilasini Adams oilasi deb chaqirgan, aqldan ozdirish imkoniga ega bo'lgan tabiatga noyob odamlar tug'iladi. Lekin ishoning, dunyoda noyob oilalar bor va ular bilan nostandartlikda raqobatlashish qiyin. Noyob albinoslar Braziliyaning Pernambuco shtatida g'ayritabiiy bir oila yashaydi. Ota va ona oddiy braziliyalardek, lekin 5ta farzandidan 3tasi mutlaqo oq teri bilan tug'ilgan. Bu noyob holat, chunki Braziliya oilasida albinos tug'ilishining nazariy imkoniyatlari ham 17 mingga birga to'g'ri keladi. Kichkina shaharchada yashovchi bola albinoslarga havas qilish qiyin. Umrlari bo'ylab ular tanqidlarni eshitishadi. Qo'shnilari esa bolalariga ular bilan o'ynashni taqillashadi. Onalari esa bir vaqtlar oq bolalarni o'g'irlashda gumon qilinib hibsga olingan. Oppoq hindlar. Boshqa noyob albinoslar oilasi Hindistonda yashaydi. Braziliyalik hamkasblaridan farqli yo'llaroq, hind oilasida alohida bir necha kishi emas, oila a'zolarining barchasining terisi va sochlari oppoq rangda. Oilaning 10 nafar a'zosi, hatto nabiralari ham 100% albinos. Pullan oilasi terining rangi va g'ayrioddiyligi bilan faxrlanadi, ammo Hindistonning issiq iqlimi ularga juda ko'p muammolarni keltiradi. Bolalarni dunyoga keltirish uchun hayotni xavf ostiga qo'yish amerikalik Stacy Herlandning oilasi oddiy Amerika oilasi, turmush o'rtog'i va 3 farzandli oila kabi tuyulishi mumkin, lekin Stacy barcha farzandlarini hayotni xavf ostiga qo'yib tug'di. Axir uning bo'yi 70 santimetrdan sal ortiq va Stacy dunyodagi eng kichik bo'yli ona deb hisoblanadi. Stacy noyob osteogeneziya kasalligidan aziyat chekadi. Bu mo'rt suyaklar va kam rivojlangan o'pkalarni keltirib chiqaradi. Stacyning turmush o'rtog'i bo'yi orasida farqi 1 metrdan oshadi. Har bir homiladorlik uning hayoti uchun xavf tug'diradi, chunki chaqaloq bolalar onasining deyarli yarmi edi. Stacyning ichki organlarining kichikligi bolalarni qornida ko'tarib yurishga chidab bilmasligi mumkin edi. Lekin bu eng qo'rqinchli emas. 3 boladan 2tasi onaning kasalligini meros qilib oldi, ammo shunga qaramay ota-onalar oilada to'ldirishni to'xtatish niyatida emaslar. Bu qaror haqida fikr albatta ajralib turadi. Bolalarga kasal bo'lishini bilib hayot ato etishga ezgulikmi bu? Ehtimol bu ota-onalar hammasini uddalashadi deb o'ylashadi. 20 yil ichida bitta ham qiz yo'q. Boshqa noyob oila AQShda yashaydi. Uning barcha a'zolarida standart bo'y, vazn va oq rangli terisi ham bor. Ammo bu oilada 20 yildan oshgan muddat bolalarning paydo bo'lishida faqat o'g'il tug'iladi. Jay va Kayterish tug'ilmagan bolalarning jinsini oldindan bilishga qiziqishmagan. Xotin-qiz tug'ilganda qanday munosabatda bo'lishni hatto bilmasligini tan oladi. 2015-yilda oilalari 13-chi o'g'il bilan to'ldirildi. 13 raqamiga ona belgi sifatida qaraydi. U o'z oilasida 13-chi bola edi va uning kichik o'g'li 13 sanada tug'ilgan, 13-chi farzand bo'lib tug'ildi. Ota-onalar taqdirini tekshirishni va boshqa chaqaloqni tug'ishni istamaydi. Ular haligacha ha yoki yo'q deganlaricha yo'q. Sersoch go'zallar. Hindistonda 7 nafar ayol, ona va 6ta qizdan iborat yana bir noodatiy oila mavjud. Onasining 12 yoshda turmushga berishgan va uning turmush o'rtog'i vafot etgan. Bu ayollarning nimasi boshqacha? 6 nafar qizning 3tasi noyob gipertixroz kasalligidan aziyat chekmoqda, ya'ni ortiqcha tukliklik. Onasi Anita Samari Rauzning aytishicha, bu dahshatli gen qizlariga otalardan meros bo'lib o'tgan va u turmushga chiqishi paytida bundan juda ham xavotirlangan. Lekin hamma narsa unchalik achinarli emas. Oilani oynay jahonda ko'rsatganlardan so'ng qizlarga lazer operatsiyasini o'tishga yordam berishdi. Undan keyin ular juda ancha yaxshiroq ko'rinishga ega bo'ldi. Ulgurjisiga arzonroqmi?
AQShda onasi Nadiya Sulaymonning bo'lganligi bilan butun dunyoga ma'lum bo'lgan yana bir oila mavjud. Turmush qurmagan bo'la turib, uning 14 farzandi bor. Ularning 8 nafari bir kunda tug'ilgan. 8-chi farzand ayolning allaqachon 6-chi farzandi borligida tug'ilgan. Ko'p homiladorlik va u avvaliga foydalangan sun'iy urug'lantirish natijasida yuzaga keldi. Nadiya juda ko'p bolalar bo'lishini kutmaganligini tan oladi. Nadiya Sulaymonning hayoti jamiyatda ko'plab bahs-munozaralarga sabab bo'ladi. Axir u ishsiz, u doimiy ravishda ijtimoiy nafaqalar va uni taklif qilishadigan tok-shoulardan tushadigan pullarga yashaydi. Bir marta u Angelina Joliga taqlid qilish uchun ko'p bolali bo'lishni istayotganini tan oldi va Nadiya hatto yulduzga o'xshash plastik operatsiyalarni ham amalga oshirgan va yana uni pornografik videolarda suratga tushishda ayblashadi. Nima bo'lishidan qat'iy nazar, Nadiya u baxtli ona ekanligiga va bolalarini sevishini ta'kidlaydi. To'satdan paydo bo'lgan egizaklar. Amerikalik juftlik Layzi va Adriana Shepard 1994-yilda uylangan. Ular bolali bo'lishni orzu qiladilar, ammo homiladorlik kelmasdi. Keyin er-xotinlar ekoni o'tkazishga qaror qilishdi. 14 embriondan 12-tasi muzlatilgan va 2-tasi ishlatilgan. Ulardan 2-ta ajoyib qizlar tug'ildi. Bir necha yil o'tgach, ular yana bir bolali bo'lishni istashdi. Er-xotin yana bir bor o'sha klinikaga borib, muzlatilgan embrionlardan birini ishlatishdi. Ularning 3-chi qizi tug'ilgandi. Layzi va Adriana hayratdan nutqlarini yo'qotishga. Qiz o'z katta opa-singillarining aniq nusxasi edi. Demak, egizaklar 11 yil farq bilan tug'ilgan ekan. Qiziq, kichkina qizning faqat tashqi ko'rinishi opa-singillarga o'xshab qoladimi yoki ularning fe'l-atvori ham o'xshash bo'ladimi? Poligamlik oilaga to'siq bo'la olmaydi. AQSh chindan ham noodatiy oilalarga to'la. Ehtimol bu yerdagi odamlar xohlaganlarcha yashashdan qo'rqmasliklari, begonalar qoidalariga bo'ysunmasliklari uchun bo'lsa kerak. Ushbu oilaning har bir a'zosi normal bo'yiga va vaznga ega va ularning farzandlari o'z vaqtida tug'ilgan. Ularni qanday hislat boshqalardan ajratadi? Bu murakkab oilaviy munosabatlardir. Bu oila 8 ta kattadan va 3 ta boladan iborat. Ular bir-birlariga kim bo'ladi? Aslida buni tushunish qiyin. Sierra va Martin 9 yil oldin turmush qurgan. 2 ta qizlari bor. Molya va Davidning 15 yil oldin turmush qurganlar va qiz bolani tarbiyalab kelmoqdilar. Bu turmush qurgan juftliklar bir-biri bilan polyamor munosabatlarda bunda boshqa sevgililari ham egadirlar. Ushbu ittifoqning barcha a'zolari bir-birlari bilan tanishib, ular bilan yaxshi munosabatda bo'lishadi. Ular qonuniy rafiqalarini rashk qiladimi? Ular aslo yo'q deb ta'kidlashadi. Ular boshqa odamlar bilan ochiq muloqot qilishlari mumkin. Bunda yolg'on gapirmaydilar va o'zlarini aybdor ham his qilmaydilar. Turmush o'rtoqlar bunday tandemda ularning nikohlari tobora kuchayib borayotganini va sevgi faqatgina ko'payganligini aytishadi. Ularning farzandlari sevgidan kamchilikka his qilmaydi. Agar ota-onaning biri dam olishga boradigan bo'lsa, ikkinchisi uyda qolishi kerak. Bu oltin qoida. Aytgancha bolalar o'z ota-onalarining hamkorlari bilan tanishishadi, lekin bolalar uchun ota-onaning do'stlari, agar ota-onalarining kutilmagan ishlari chiqib qolsa, ular sevgililardan bolalari bilan o'tirishlarini so'rashadi. Hammaga qulay, hamma baxtli. Bu odamlar to'g'ri ish qilyaptimi? Bilmayman, lekin mening ularni hukm qilishga huquqim yo'q. Albatta, bu maqola dunyodagi barcha ajoyib oilalarni to'plamagan. Aslida ular juda ham ko'p va hatto siz bu kabi oilalarni tanishingiz va munosabatda bo'lgan bo'lishingiz ham mumkin.